Assalomu alaykum azizlar, mana men qo'yish jarayoni boshladi inshaalloh. Hozir mayakimizni mana shu tarzda qo'yamiz. Lazerni qo'yib oldik, devor diagonali ham moslab. Yarim 0607 desa bo'ldi tagi. Mana desa lazer to'g'ri bo'ladi. Qo'shtirsak kiradi. Mana lazer mana shu yerda qo'yib oldik, sababi devorni o'sha litsavoy qismi mana bir xil bo'lishi kerak hammasi. Как положено. Hozir mayaklar o'rnatgandan keyin nasib bo'lsa chotka bo'ladi. Mayakni o'rnatdik, mana buni lazerga qo'yilgan. Litsavoy qism tekis bo'lishi kerak buni. Mana shu lazer yordamida qo'yamiz. Atvis shart emas. Atvis ishlatiladigan joylar ham bor. Endi baribir hozir lazer borligi uchun lazerdan foydalanamiz. Uchta qo'yamiz bu devorga, bu devor ikkita bo'ladi. Bu devor kerak emas. Chotki bo'lganiga. Va tepadan o'sha 40 sm patolog bo'ladi. Biz tepagacha uramiz, shtobi yaxshi mustahkam bo'lishi. Mana bu yerga setka bo'ladi, как положено. Mayakdan keyin yopishtirib tashlaymiz. Bizni kuzatib boring, kimga qiziq bo'lsa savollar yozib yuborasizlar. Bemalol Toshkent shahridagi zakazimiz patologimiz natijada yoki plastik dekoplas shunaqa qilamiz. Batafsil kuzatib boring. Omad sog' bo'lasizlar.